Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, so'raganlar uchun mana bizdagi tayski roza bu oranjiva esa. Buni chirinka qilayotganimizda mana ko'rib turibsizlar, pishmagan shoxi, pishmagan joylarini olib tashlaymiz. Men mana nijni yaproqni kesib tashladim pakana. Mana. Mana bunday qilib chirinka qilamiz. Pishgan bo'lishi kerak. Ushlaganimizda shoxi. Ana buni ham kesib tashlaymiz. Mana bunday qilib chirinka qilamiz. Va yangi kesilgan joyini biz kondimentga обязательно tekkizamiz. Endi biz buni eksik bo'laveradi. Mana buni eksik bo'laveradi. Juda uzoqda tomir chiqaradi gibiskus gulimiz. Kitayski roza gibiskus deyiladi. Bir oydan tortib 1,5-2 oygacha chiqaradi. Juda uzoqda. Unaqa abilni ko'p tomiri bo'lmaydi. Buni oldin chirinka qilganini ko'rsataman. Mana tomirlari. Unaqa ko'p tomir chiqarmaydi. Shuning uchun xijolat bo'lmanglar. 1,5 oydan tortib 2 oy shunday vaqtlarda tomir chiqaradi. Gibiskus yana qandaydir gullar qiziqtirsa yozinglar, javob berishga harakat qilaman va обязательно perlitni karnivin bilan palif qilib qo'yamiz. Shunda yaxshiroq tomir o'tadi, yana ham.